Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Bugun Agrobank Sherobod filialida navbatdagi fuqarolar qabuli o'tkazilyapti. Kimda nima bankingiz bo'yicha masalalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Imkonlar yuzasidan masalalaringizni ijobiy hal qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Men Qodirova Sabina, Taroqli mahallasidan. Hozirgi ishsiz ayollarga mahalla kesimida qanaqa imtiyozli kreditlar ajratilyapti? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Rahmat. Hozirgi kunda Agrobankimizga tumanimizdagi 48 ta mahallada 11 ta mahalla biriktirilgan, shu jumladan Taroqli mahallasi ham. Biz avvalambor o'sha ishsiz ayollarimizga umuman hamma fuqarolarga shu 11 ta mahallaga mahalla doirasida mikroqarzlarimiz bor. 60 oy muddatga 2 yil imtiyoz davri bilan mikroqarz ajratib beryapmiz. Biznesga ko'mak kiritimiz bor, biznesga birinchi qadam kiritlarimiz bor. 5 milliongacha, 17 milliongacha. Ma'lumot o'rnida yana bitta narsa aytib o'tay. Yaqinda ishsiz ayollarimizni bandligini ko'proq ta'minlashga qo'llab-quvvatlash maqsadida o'sha ushbu kreditlarimiz yillik 25% dan ajratib berilayotgan edi. Endi yillik 23%, ya'ni 2% past stavkada ajratib boshlandi. Agar shu kreditga ehtiyojingiz bo'lsa, bemalol bizda o'zimizda Taroqli mahallasiga biriktirilgan mahalla bankimiz bor. O'shanga kerakli hujjatlarni taqdim qilsangiz, sizga o'sha mikroqarz mahalla doirasidagi mikroqarz kreditini ajratib berishadi. Rahmat ma'lumot uchun. Men Parday va Zuhra tadbirkorlik qilish maqsadida kredit olmoqchiman. Biznesni ko'maklantirish maqsadida qaysi kreditlardan foydalanishim mumkin? Siz maksimum qancha summagacha? 20 milliongacha, 17 milliongacha? 17 milliongacha olmoqchiman. Agar siz 17 milliongacha kredit olmoqchi bo'lsangiz, sizga men biznesga ko'mak kreditini tavsiya qilaman. Sizga ham shu mahallangizga biriktirilgan mahalla bankimizga zarur hujjatlarni taqdim qilsangiz, sizni ham kreditingizni ijobiy hal qilib berishadi mahalla bankirlarimiz. Umumiy bankdan tashqari masalalar bo'lsa ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Qo'limizdan kelgancha tegishli tashkilotlarga yo'naltirilgan holatda murojaatlaringizni ijobiy hal qilib berishga harakat qilamiz. Agar hech kimda masalalar bo'lmasa, avvalo qabulda qatnashganlaringiz uchun katta rahmat sizlarga. Ishlaringizni omad.